Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Rossiya ketadigan reyslarimiz navbatdagisi yo'lga qo'yildi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilib o'ramiz. O'rtoqlar, podpiska, layk, kommentariyalaringizni ayamanglar, chunki boshqalar ham ko'rsin. Ko'pchilikka yetib borish kerak bu yangi qo'yilgan reyslar. Hali ko'pchilik bilmaydi. Ko'plar aldanib Qozog'iston avtobuslariga o'tib ketib qolardi. Shuning uchun mana shu avtobuslarimizni hamma ko'rishi uchun layk, podpiska bosib qo'yinglar. Sizlarga iltimos qilamiz, agar jalqi bo'lmasa katta savobga qolgan bo'lasizlar. Barcha ma'lumotlarni Rossiyaga ketadigan katta shaharlar ma'lumotlarini ekranga qo'yilgan telefon orqali bilib olishingiz mumkin.